Mor. Non qidirib chiqdim men. Non qidirib. Nima bor aroy? Yertalib. Nima bor aroy uchun? Non qidirib. Masmi? Qo'yla, ma og'ayni. Iltimos. Qo'y meni borib, xizmatchi odamdan asabini buzma. Gapiring iltimos. Meni daqiqa gapirishga da'vat et. Qo'yla, men nomaman sizga. Iltimos. Maylimi? E, meni turgan bor, hatto o'kalarim bor. Mayli, juda ham yaxshi. Mani pagoni. Mani pagoni. Bekorga gapirmayapman. Men bekorga gapirmayapman. Bu pagoni. Men kelib asab qo'ylaysan. Ey, luboyini chaqiringlar bo'ldi. Men prosta oilam lochin dedi. Non qidirib chiqdim. Men yordam so'radim bularni. Otga 500 metr olib borib qo'yinglar deyapman. Dormon. Bir rodiga chiqib nara jo'natdi. Oyog'im og'rib ketdi, onasi. Mana oddiy so'ramasdan o'rgan. Oke, endi eshitdim. Tezlatdi. Xizmatda turgan odam. Ya, tushunib turibman uni, prekrasniy. Prosta men mashinani ko'rib, oke. Bilyapman, to'g'ri tushunib qabul qiling. Bu sizni olib qo'ya olmaydi, aka. Xudo xizmatda turgan odam. Men prosta yordam so'radim. Bo'ldi, olib bora olmaymiz. Ey, yetdik, olib bora olmaymiz ukam. Peshga o'tib ketaversak. Yo'q, olib bora. Siyonga qilasan, o'g'lim. To'xtang, men sizga bitta narsa aytaman. Men zvoningizni ko'rib olay. Zvonini uch martalab ko'rdi. Bo'ldi. Men bekorga ko'rmayman, aka. Bo'ldi, men sizga javob beraman. Men sizga javob beraman. Men shu yerda turibman. Mani akam uyini, misol uchun, siz nasiz? Men prosta bordim. Akang zo'rmi? Yo'q, prosta men gapirishda emas. Prosta aka, men bekorga men sizni zvoningizni ko'rganim yo'q. Men endi misol uchun oddiy fuqaroman. Siz o'rgan odammisiz? Oddiy fuqaro karantinni buzyapsiz. Nimani? Karantinni? Nimani buzyapman? Qani? Nima qilasiz ko'chada? Maskani yechganimmi? Siz nimaga ko'chada yurdingiz? Maskani yechganmi? Siz ko'chaga chiqishga haqingiz yo'q. Siz meni oldimda nimaga maskani yechyapsiz? Siz nimaga o'zingiz ko'chada yurdingiz? Meni oldimda siz nimaga maskani yechyapsiz? Hali men maskani yechganim yo'q, tushundingizmi? Ingingizda turibdi, yoki og'zingiz burningiz ochiqmi? Turibdi. Sanikchi. Meniki ham ochiq. Sen polni ochib olibdi. Men ochib olganman. Men oddiy fuqaroman. Siz o'rgan odammisiz? Men bitta postda turibsiz. Turibman. Kasal yuqsa sizga qo'ygan odamlarga yuqish kerakmi? Yuqtirmaydi. Tushundingmi? Sizga ham yuqish kerakmi? Senga o'xshagan kasallar. Ey, oke, pauza qil mendan. Oke. Pauzani sen qilasan. Ey, oke, menga. Pauzani sen qilasan. Men buni borku. Menga o'rgatmang, men sizdan daxo narsani bilaman. Yo'q-a. Senga mashina Sizga iltimos qildim, aka, 500 metr olib borib qo'ying. 500 metrga peshqon borish mumkin edi. Men 500 metrga xudoga shukr o'lib qolgan joyim ham yo'q. 500 metr emaylab borsam ham